Nega o'tiribsiz? Uxlamaysizmi? Uyqum qochdi shekilli. Uxlamayapman. Sen uxlarding? Qo'rqitvordingiz? Ne qo'rqasan? Uxlar. Uxlar, uxlar. Men yana ular uyqu bermayapti. Ko'ryapsanmi mana ular? Kim? Shit. Hazırlaştım. Şunchaki uyqum kelmayapti. Yotishdan oldin kofe ichmoqmi deysiz? İçiyordum. Kofe içiyordum. Fakat anoliga ham ozgina-ozginadan beruvdim-da. Endi ular ham uxlamayapti. Meni ham uxlatmayapti. Ket. Ket. Men uxlamasam bo'lmaydi. Hazilni ham olasiz-da. Uxlamasiz, uxlamayman. Men o'zim uxlayman. Hazillashdim. Uxlar, uxlar. Kızlarım, kendilerine yordam veriyle. Çünkü kendilerine bu konudonga yangi. Bu yerde urf odatlarını bilmeydi. Konudonumuzda nima narsa qayerda turishini ham bilmeydi. Sekin yo'lga solib o'rgatib turinglar, xo'pmi? Qara, tomoshabin bo'lib turmanglar, xo'pmi? Har doim yordam berib turinglar, xo'pmi? Bitta ishni o'qigandan keyin ikkinchisini tarab olib sizlar yordamlashib olinglar, xo'pmi? Oğlum. Aka, tuzo musunuz? Akam başkaca da. Şahzat. Beni korkutma bolam. Oye, şimdi yine gelip dur. Gelin, gelin. Voy, borida qizim. Yangilab keldim issiqqina. Ha, mayli. O'zingiz ham quyib iching. Xo'p bo'ladi, ayjon. Shahzod akani kecha uxlolmaganini aytsammikan? Ko'zlarini juda g'alat tutdilar. Yo'ndamasammikan? Indamay qo'y qoling. Bu qadar sabrsiz bo'lmay. Hamma narsada sabr yaxshi. Oyim turmushga chiqqunimcha bir gapni doim takrorlardilar. Turmushga chiqsang, erini uyidagi gapni menga yetkazma. Bizni uydagi gapni esa u yoqqa yetkazma derdilar. Shunda tinch bo'lasan derdilar. Indamay qo'y qoling. Hamada ham tunda uxlolmaslik holati bo'ladi. Shuni ham aytib o'tirsam uyat bo'lar. Oyjon, choy ichasizmi? Oling. Ha, mayli, mayli. Mayli. Shahzod aka, choy ichasizmi? Ha, nima? O'zingiz icha qoling, o'zingiz quyib iching. Nimagadir bugun Shahzodning kayfiyati yo'q.
e'tibor bermang. Cholladan qo'yib iching. Xo'p bo'ladi ajon. Ajon, kech payt aylanishga borsak bo'ladimi? Keyin. Keyin gaplashamiz, xo'pmi? Olaylar, choylar ichinglar tezroq. Kenayi, yaxshi misiz? Yaxshi, rahmat. Charchamadingizmi? Yo'q. Kechki Zuhra ikkalamiz aylanishga bormoqchi edik. Shunga yuringsiz ham. Uchalamiz mazza qilib aylanib kelamiz. Mayli, rahmat e'tibor uchun. Xursand bo'ldim. Men Oyjondan so'rab ko'raychi. Mayli desalar, boraman. Siz so'rab o'tirmang. O'zim aytaman oyimlarga. Siz akamdan so'rang. Ruxsat bersalar bo'ldi. Baribir Oyjondan so'raganim yaxshida. Siz so'raganingiz boshqa, meni so'raganim boshqa. Bir marta so'rab ko'ray. Mayli desalar boraman. Mayli, yaxshi kelin bo'lay deysiz-da. Mayli. Oyim unaqa narsalarga umuman ahamiyat bermaydilar. Oyim yaxshi qaynanalar. Bilaman. Oyjonim juda ham yaxshi qaynanalar. Lekin baribir so'raganim yaxshida. Akam ruxsat bersalar bo'ldi. Aytgancha, akamning ta'tili hali tugamadimi? Yo'q, hali tugamadi. Hali ishga chiqqanlari yo'q. Kenay, unda akamni avraymiz. Ular bizni olib boradilar. Kechasi yaxshi uxlamadilar. Mazalari yo'q shekilli. Indamay qo'ya qoling. Uxla olmadilar deysizmi? Ha, kechasi uyqulari kelmayapti. Anchadan buyonmi? Bilmadim. Uyqum kelmayapti deyaptilar. Gap so'zlari ham boshqacha. Ha, balki uyqusiragandirlar. Ha, men ham shunaqa deb o'yladim. Ko'zlari g'alati edi. Shunga keling, indamay qo'ya qolaylik. Xo'p. Yaxshimisan? Dorilaringni ichib oldingmi? Yana uxlamadim doim. Ichdim, lekin ta'sir qilmadi bu safar. O'zimni yomon his qilyapman. Xudoyim, Xudo o'zing asragin, sharmanda qilmagin. Bolam, kelinga bildirmasdan doktorga borib kelaylik. Yo'q, doktorga o'zim telefon qildim. Nima dedi? Shifoxonaga yotib davolanishingiz kerak deyapti. Yotolmaysan bolam. Yotolmaysan. U yerga borib o'tganingdan keyin ro'yxatga tushasan. Iloji yo'q bolam. Kim o'tiringlar? Onam bilan gaplashyapman. Bilsa bilar bor ayt. Opa, siz nega yig'layapsiz? Nima bo'ldi sizga, opa? Boram deysizmi? Men seni onayman-ku, bolam. Onayman, bolam. Hammani hazilkashsizlar, Bo'ldi-da endi, kuldiravermanglar. Kıldırma dedi mi? Sekin kireyim. Ayağı üzücü de yürüyün. Şarmanda kıvay git kudayım. Biz ki halak veriyemsiniz. Topalan kı meyli. Yığla basıllı. Bulam. Bilse biler. Bilse biler. Mayla bimal ol. Fatima. Kelin bilib qolmasin. Hozir bolam dorilaringni olib beraman, xo'pmi? Hozir o'tirib turgin bolam. Oyoq juda yuringlar. Xo'p.
sizga. Keyinchi. Tinchlikmi Shahzod aka? Ana uni qani? Nimani? Kuldirishini. Ha, e'tibor bering. O'zi shunaqa bo'lib turadi bizda. Tejash kerak. Nimani? Yot joyingga. Oyga qara. Kechasi bilan yoqib o'tiribdi. Bilasanmi? Qanaqa uvol bo'lyapti? Newton aytgan. Tejash kerak edi. Otang tengi odam. Nimaga aytganini qilmaysan? Hazillashyapsizmi? Hazil, ha? Ana. Opam aytyaptilar. Tejash kerak. Qo'shlasmi opa fikrimni? Qo'shlasammi yo'qmi? Nimaga javob bermaysan? Nimadan qo'rqasan? Tejash kerak dedimmi, tejash kerak. O'chirlaring. O'chirdi nima oyi? Qarang opa o'chyapti. O'chyapti. Endi uxlash kerak. Kimlatamiz? Uxlash kerak. Men uxlashim kerak. Bilib qoladi. Uxlashim kerak. Uxlash vaqti bo'ldi-yu, to'g'rimi? Shahzod aka, men Ezoza. Ega qilishmi? Chiq qo'limdan. Chiq keting. Uxlashim kerak. Ketasmi? Keting. Uxlanglar. Assalomu alaykum ayjon. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldinglarmi? Rahmat, rahmat qizim. O'zingiz ham yaxshi dam oldingizmi? Rahmat, yaxshi. Shahzod turmadimi hali? Oyjon, uyqumda uyg'onsam, Shahzod akam joylarda yo'q ekanlar. Kechirasiz, uxlab qopman. Akam toza havoga chiqib ketgandilar, aylanib kelay deb. Ha. Kayfiyati yaxshimidi? Ha, yaxshi edi. Yurishga chiqib ketyaptilar deb o'ylabman-da. Sport kiyimi dedilar. Yaxshi, unda kirib, o'zingiz uxlab qopsiz-da? Mayli, mayli, hazillashdim qizim, hazillashdim. Mayli. Oyjon, bular yomon tush ko'rganlar, qarang, lablariga ham uchuq tushib ketibdi. Qo'y hazilni. Uyaltirma. Olinglar, cho. Olinglar. Bak, hazillashdim. Olinglar. Olinglar. O'zingizga ham quyib iching. Oling qizim, olinglar. Alo. Alo. Assalomu alaykum oyijon, yaxshimisiz? Ha, Ezoza. Ha, yaxshimisan qizim? Va alaykum assalom. Yaxshi, o'zingiz yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat, rahmat. O'zing yaxshimisan? Singillarim,
Ukam, hamma yaxshimi? Ha, yaxshi, rahmat. Qudam yaxshi yuribdilarmi? Yaxshi, oyijon, yaxshi. Sizlarni bir ham sog'indim. Voy, qizim bim. Biz ham seni sog'indik, qizim. Endi qiz bolani taqdiri shu ekan-da. Palaxmon toshi. Qayoqqa tushsa, shu yerga tushadi. O'sha yerda yashaydi. Eng asosiysi baxtli bo'lsang bo'ldi, qizim. O'rganib ketdingmi? Ha, o'rgandim. Sizga bir gap aytmoqchi edim. Nima gap? Haligi 2 kundan buyon tunda kuyovingiz o'zini g'alati tutyapti. Voy, uyatsiz qizi. A kelin kuyovni o'rtasidagi munosabatni gapirilmaydi, qizim. Avval meni eshiting. Men ham befarosat emasman-ku. Haligi kuyovingiz kechasi umuman uxlamaydi. Baqiradi, kuladi, kimdir bilan urushadi. Ne ona qiladi? Bilmasam, uxlashdan oldin tuzuk edilar. Keyin g'alati ovozli chiqarish boshladilar. Yarim tunda ovozlardan uyg'onib ketdim. O'zlariga o'zlari kulib, baqirib o'tirgan ekanlar. Ha, voy. Haligi kechasi uyqusizlikdan odatlari bor ekanda unda. Bir xil o'zi shunaqa bo'ladi, qizim. Kechasi uyqusida gapirib chiqadi. Oyjon, tushida gapirganga o'xshamaydi. Ko'zlari ochiq. Shunga qo'rqib ketyapman, oyjon. Qizim, qaynonangdan so'rab ko'rmadingmi? Shunaqa odatlari bormi deb? Qaynis singillaring bor. So'ragin-da. Yo'q, so'rab ko'rmadim, oyjon. Qizmi, shuncha gapirgan gaplarim qayoqda qoldi? O'sha yoqqa kelin bo'lib tushdingmi? Ular bilan baham ko'rgin, nima gaping bor? Nimani tushunmayapsan? Ulardan so'ragin. Qaynoning bor, qaynis singillaring bor. Bilaman, oyjon, aytgansiz. Lekin ularga aytishga men xijolat bo'lyapman. Xijolat bo'lma, qizim. Endi o'sha oilani egasisan. Xijolatli bo'ladigan joy emas. Qaynonangni mendek ko'rib, bemalol so'rayvergin. Kecha kechasi qo'rqqanimdan labimga uchiq chiqibdi, oyjon. Voy. Shunchalik qo'rqinchli gapirdimi? Ha, oyi, jinniga o'xshayaptilar. Tovba qildim-da, qizim. Akiyom, oyday bo'lsalar, uyqusiragandirlar-da, bolam. Endi sen bunaqa narsalarni bilmaysan, tushunmaysan, ko'rmagansan, ko'nikib ketasan, qizim. Yaxshisi-chi, qizim, qaynonangdan so'ray qo'ygin. Ha, onalar o'zini farzandini biladi-ku. Xo'p, mayli, oyjon. Yaxshi o'tiringlar. Xo'p, qizim. Yaxshi o'tirgin. Uyingdagilarga salom deb qo'y. Voy, tovba. Izozana labiga uchuq toshgan bo'lsa, juda ham qattiq qo'rqqanmikin? Akiyom qattiq charchagan bo'lsa kerak-da. Voy, charchab nega charchaydilar? Ha, ishga bormayotgan bo'lsalar, ta'tilda bo'lsalar. Yo, biron nima chekib oldilarmikin? Voy, yo'q. Surishtirganimizda ichmaydi, chekmaydi deyishgan. Voy, unda uyqusiraydigan odatlari bor ekan-da. Mayli, qaynonasidan so'rasin-chi. Mayli, xalroq izoziga qo'ng'iroq qilarman. Keling, opa. Zuhra, juda ham qo'rqib ketyapman. Nega? Akamdan xavotir olyapman-da. Tinchlikmi? Ertalab kelayimni ko'rmadingmi? Lablariga uchuq toshlagandi. Akamning ham ko'zlari bejo. Akam ertalab boshqacha yurgandilar-da. Bir pas turib qarasam, akam ko'chaga chiqib ketibdilar. Akamni menimcha kasallari avjiga chiqqan. Kinayim bilib qolmadilarmi? Bilmayman-da shuni. Kecha menga akangiz o'zini g'alati tutyapti degandi. Bugun g'alati yuribdilar. Menimcha bilib qolganlar. Oyimga aytmadingmi? Oyimga aytolmayman. Yana siqilib qon bosimlari oshib ketmasin. O'zi yurak xovuchlab yuribdilar shu kunlar. O'shanchunam boshda aytish kerak edi-da. Sir baribir bir kun ochiladi. Qo'rqib ketyapman. Kinayim ketib qolsalar-chi? Yaxshi niyat qil. Akam ham tuzala qolmadilar-da. Endi o'zlariga bog'liqmasda tuzalishni o'zlari ham istayapti-ku. To'g'ri.
Kineyimi yaxşı korup koyandan keyin juda-juda tuzalishni istadilar. Shuning uchun ham kasallik sir saqlashni ma'qul ko'rishdi. To'g'ri. Kineyim ketib qolsa, akam tamom bo'ladilar. Oyim choyim, oyim ham kasal bo'lib qolishlari aniq. Fatima, nima qilsa ekan? Bilmadim, kechadan beri bosh qotiryapman, miyalarim achib ketdi. Juda chigal vaziyatdamizda. Mayli, chim. Sekinroq yana kineyim eshitib qolmasinlar. Ha, to'g'ri aytasan. Şuna kasılı. Ben sizlere neç mert ayıttım? Ayıttın mı? Satı oruç kere dedin mi? Satma değil, yani o zileden koruyla. Çıkın mı o zile torlayısına? Bana arınaşsın bunlar. Yo, neç mert ayıttım? Ayıt yanını kımadılarım. Neç mert ayıttım? Satı oruç kere dedim. Satmadılarım. Nima? Shahzod aka, meni juda ham qo'rqityapsiz. Qalay bo'lar ekan? Qilgan qilmishlaringga yarasha qamoqda o'tirish qalay bo'lar ekan? Bilib qo'y, hamma qilgan jazolaring uchun mukofotini olyapsan. Hamma qilgan qilmishlaring uchun jazosini olyapsan. Seni bu holatda ko'rganimda juda ham xursandman. Bo'ldi, boshqa chidolmayman. Hey, u yer qamoqxona emas, mana bu yer qamoqxona. O'tir. Qamoqinga kir. O'tir dedim. O'tir. Yo'q, men qo'rqyapman. Aytganini qilmas ekan. Lekin qamoqxonadan qocha olmaydi. Qocha olmaysan. Xohlasang ham keta olmaysan. Ko'ryapsanmi, hamma yo'q yo'q. Hamma yo'q yo'q. Chiqib keta olasanmi? Chiqib keta olasanmi? Shahzod, chiqib keta olmaysan. Oyjon. Ha, siz nima keldingiz? Hay, tinchlan bo'lamiz. Sizga nima bor bu yerda? Tinchlan bo'lamiz. Bu yerda sizga nima bor? Oldin bu bilan. Keyin siz bilan. Keyin siz bilan hisoblashaman, bildingizmi? Hamma jazoingni olasan. Jazoingni olasan, bildingmi? Jazoingni olasan. Siz chiqib turavering, chiqib turing bo'lamiz. Sen ham mana shunaqa qamalasan, bildingmi? O'zing to'laysan. Bir so'm ham to'lamayman. Nima? Siz ham qamalgani keldingizmi? O'tiringman bu yerga. O'zingni bosh. Joyingiz mana bu yerda, siz o'tiring. Ha, mana. O'tirdim bo'lam. Joyingiz shu yerda, siz bildingizmi? Ketmaysiz, tushundingizmi? Qamay yo'q bu. Xo'p bo'lam. Bo'lam. Dorini olib kelib beray bo'lam. O'tiring. Jib o'tiring. Siz qamoqdasiz, siz mahbussiz, tushundingizmi? Kechiring. Yig'lamang. Siz nimaga yig'laysiz? Yaxshi-yu. Qamoqxona yaxshi-yu. Dorini olib kelib beray, ichib olgin. Dori. Ichib olasiz. Dori nimaga? Nimaga dedim? Yo'q, o'zing bo'lsa. Nimaga dori berasiz? Dorilarini olib kelib. Men uxlatib qo'yib, keyin hammalar qochib ketasiz. Yo'q, bo'lmas. Xo'sh, dorini olib kelaman, xo'p bo'lam. O'rgilayim bo'lam. Hoz kelaman bo'lam. Hozir. Qani mahbus? Mahbusimni topib bering. Topib bering mahbusimni. Akangizga nima bo'lyapti? Kinoya, siqilmang. Kinoya oling, suv ichib oling, ozgina o'zingizga kelasiz. Nega unaqa bo'lib qoldilar? Xotiraming tinchlanib qolinglar. Nimadandir qo'rqqandirlar. Qo'rqqanga o'xshamayaptilar. Bugun birinchi marta emas, kecha ham xuddi shunaqa bo'lgan. Faqat bunchalik baqirmadilar. Shifokor chaqirsak, yaxshi bo'lib qoladilar. Yaxshi edilar-ku. Nima bo'lyapti, tushunmayapman, umuman tushunmayapman. Biz ham hayronmiz. Yo'q. Sizlar biladiganga o'xshayapsizlar. Dorisi haqida bilasizlar. Dori ichib yurarmidilar? Yo'q, endi hamma kasallarga ham dori berishadi-ku. O'shanga tuzalib ketadilarmi deganimda. Doktor dori bersin deyapmizda, yaxshi bo'lib qoladilar. Men juda qo'rqib qoldim.
yotoqxonamizga kirishga ham qo'rqib qoldim. Umuman boshqa odam, meni umuman tanimayaptilar. Shunaqa baqiryaptilarki, qo'rqib ketdim. Qayta-qayta izozaman dedim, meni tanimayaptilar. Qani Mahbus? Mahbus qani? Mahbusimni topib bering. Topib bering Mahbusimni. Ana. Yana baqiryaptilar. Nima qilsa bo'ladi? Bilmadim, kinayi. Sıkılırmayın, hamas yaxşı bo'lib ketadi. Men xabar olib kelay, xos kelaman. Kinayi, sıkılmayın, hamas yaxşı bo'ladi. Ey Xudoyim, ey Xudoyim, ey tuni bilaman ishoq qilib baqirib chiqdi, olishib chiqdi. Xudoy, tamom bo'ldim. Nima qilsak bo'larkin, nima qilsak bo'larkin? Ey Xudoyim, ey shukrlar menga qarab turganmi Xudoyim, Allohim. Oyi, bo'ldi, yig'lamang, o'zingizni bosing. Boril. Kinayda ekalayda bir xabar olgin. Uni ham bir holida xabar olinglar. Nima bo'lib o'tiribdi ekan? Lol bo'lib o'tirgandir, hayron bo'lib. Biz nima deymiz, oyi? Masalan, men qochib yuribman, savollarga javob bera olmay. A bu nima deganingiz, xura? Ha, uni ham o'tiringlar kir. O'sham hayron bo'lib qayerga kelin bo'lib tushdim, kimga turmushga chiqdim deb hayron bo'lib o'tirgandir. Shuni qurib ketib qolsa nima bo'ladi? Sharmanda bo'lamiz, sharmanda. Ah, Xudoyim, ah, Xudoyim. Bu ko'rguliklar qayerda qarab turgan ekan bizga? Shu ham bormidi peshonamda? O'zi sochilikka borganda hamma gapni aytishingiz kerakmi, doyi? Voy, bolamay, bolamay. Nima deb aytardim? Ah. O'g'lim jinni. Shu jinni o'g'limga qizinglarib yiringlar, dermidim? Qandoq aytardim? To'g'ri tushungida. Voy Xudoyim, ey. Asablarim ado bo'ldi, asablarim ado bo'ldi. Endi sen ham meni ezma qizim. Tamom bo'ldim. Xudoyim shifosini bersin, Xudoyim shifosini bersin, Xudoyim. Kinayimga ham qiyinda hozir oyi. Ha. Qiyin. Tushunib turibman. Men ham nima qilay endi, nima qilay? Akay shu qizni sevaman deb turib oldi. Undan keyin amma xolalaring ham ehtimol uylansa yaxshi bo'lib qolar dedi. Mana ahvol. Shularni gapiga ko'ndimda. Mana qolmadi-ku. Qolmadi. Hammasi Xudodan. Endi nima qilamizsa? Nima qilamiz, ha? Bu yog'iga. Ey Xudoyim, ey sharmanda qilmasin, Xudoyim sharmanda qilmasin. Ilohim akamlarga Alloh shifo bersin. Qursin. Siqilmang. Sal bo'lib qolmay yana. Ey bolam, ey. Alo. Oyjon, yaxshimisiz? Alo. Ay, Azoza. Yaxshimisan, qizim? Ha. Nima gaplar, tuzilmisan?
Assalomu alaykum. Ha, yaxshi, rahmat. Va alaykum assalom. Oyjon. Yig'layapsanmi qizim? Nima bo'ldi? Oyjon, kuyovingizning mazasi yo'q. Ya? Nima bo'ldi kuyovga? Bilmayman, oyi, nima deyishni ham bilmayman. Nima bo'ldi? E'zozi gapirsin-chi. Nabodo ichib chekyapmaganmi? İçse çekse mayli oyi, hiç kimni tanımayaptılar. Hatırasını yo'qotdi mı? Oyjon, telefonda bir nima deya olmayman. Nega unaqa bo'ladi? İltimos, biznikiga keling. İshxonasidan o'tbetda yiqilib tushmaganmidi? So'radingmi? Nima deyshti? Tinmay baqiryaptilar. Jinniga o'xshaydilar, oyjon. Xo'p qizim, o'zi men bugun boraman deb turgandim. Bo'ldi, yig'lamagin. Kechasi meni tanimadilar, baqirdilar, so'kdilar. Meni uydan haydadilar, oyjon. Nimalar deyapsan, qizim? Ay, tavba qildim, Ezoza. Bu nima degani? Seni ham tanimayaptilar. Hech kim taajjubga ham tushmadi, oyjon. Doktorlari keldi. Oldin ham qaragan ekanlar. Shuni gaplashayotganda men eshitib qoldim, oyjon. Bo'ldi, bo'ldi, o'zingni qo'lingga olgin. Oyjon, menimcha bular avvaldan shunaqa kasal bo'lganlar. Chunki doktorlar bilan gaplashganda indashmadi. Voy, o'lmasam. Bu haligi shizofreniyaga o'xshaydi. Ey xudo, o'zing asrang, balki unaqa emasdir, qizim. Mayli, boraman, boraman, qizim, bo'ldi, o'zing qo'lga olgin. Tezroq keling, oyjon, qo'rqib ketyapman. Nahotki bizdan aldashgan bo'lsa. Bo'ldi, Ezoza. Men hozir boraman, o'zingni qo'lga olgin, xo'pmi? Xavotirlanma. Bo'ldi, hozir tezda yetib boraman. Xo'p, xo'p, bo'ldi. Qo'yibman. Ey xudoim, shu ham bormidi? Mayli, keyin qilarman, keyin. Bu nima qilganingiz? Ha? O'zingizlarni baxtingizni o'ylabsizlar. Bir og'iz bizni baxtimizni o'ylamabsizlar-da, ha? Nega biz aldadingiz? Gapiring. Nega jimsiz? Unaqa demang, Qudi. O'g'lim Xudo xolisi albatta tuzalib ketadi. Qachondan beri bunday kasallari bor? Biz o'zimiz ham hayronmiz, Quda. Bu kasallik birdan boshlandi. Men shifokorman, nimalar deyapsiz? Ha? Aldashga uyalmaysizmi? Nahotki vijdoningiz qiynalmasa. Aldamay qo'ysangiz-chi, Quda. Qudajon, bu kasallik maktab tugatgandan keyin boshlangandi. 7 yildan beri avoramiz. Aylanib ketay, Qudajon. Xudo xolisa o'tib ketadi. Bilmadim. O'sha vaqtda yiqilganmi yo bo'sha davlat ekanmi bilmayman. O'lib ketasizdan jon qutajon. O'g'lim albatta tuzalib ketadi. Tuzaladi. Shuncha yildan beri tuzalmagan kasali to'ydan keyin tuzaladimi? Nega bir og'iz to'ydan oldin yetmadingiz, Quda? A bizni o'ylamadingizmi? Kızımın baxtını oylamadınız mı? Bermeysiz deyip oyladım da, Qudajon. Sizlerge kızımı uzatgandan kora uzatmaganım yaxşıydı. Şunday gülde kızımı baxsız kıldım ku. Nima degan odam buldum. Mahalla köy. İşxona degilerini aldı da nima degan odam buldum. Oylamadılar mı şunu? Meni ornimga o'zingizlarni koyup koruyorlar, Quda. Meni gülde bolamı nima aybı boridi? Sizlarni bolinglar bola. Meni qizim qiz emasmi, farzand emasmi? O'g'lingiz xushida bo'lmagan paytda qizimni bir nima qilib o'ldirib netib qo'ysa nima bo'ladi? A? Unaqa demay, Quda. Unaqa
oğlum ona kılıp urup bir mayıp kıladigan bolatanmaz. Ona kılmazdı Kudacan. Xudo xohlasa albatta tuzalib ketadi Qudajon, tuzaladi. O'zingiz meni o'rnimda bo'lganingizda Fatima yo Zuhra qizingizni kasalvon kiyovga qizingizni uzatarmidingiz? Aha. Og'ir botdimi gapim? Kechiring Quda. Kechiring Qudajon. Yo'q, kechiring. Bu kechirim so'raydigan ish emas, Quda. Meni qizimni umrini xazon qildingiz, barbod qildingiz. Endi nima degan odam bo'lamiz? A? Endi qanday yashaydi qizim? Shuni o'ylab ko'rmadingizmi? A? Kechirim bilan ish bitadi deb o'ylayapsizmi? Qudajon, kechiring. O'g'lim Ezozaxonni sevib qolgani uchun ko'ngli o'ksimasin deb o'birdim. Endi meni bolamni ko'ngli o'ksimaydimi? A? Quda, qanday qilib bizlarga buni ravo ko'rdingiz? Kechiring. Kechiring, Qudajon. Bir og'iz aytsangiz bo'lardi-ku shu narsalarni. Aytsam, bermasdingiz-da. Bermaganim yaxshi edi, Quda. Bermaganim yaxshi edi-ku. Endi qizimni bu uyda bir daqiqa ham qoldirmayman. Eshitdingizmi? Bir daqiqa ham qolmaydi shu uyda. Tur qizim. Bor, tezlash. Ketamiz, bo'ldiz. Unaqa demak, bolam ketadi. Jon, Qudajon, o'g'lim tuzaladi. Qo'y, Quda. Qudajon, kechiring bizni, Qudajon. Kechiring, Qudajon, kechiring. Men nodon, kechiring, Qudajon. Bolam tuzaladi deb o'ylabman. Kechiring. Nimalar qilib qo'ydim? Nimalar qilib?